Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan har doimgidek siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Interfax axborot agentligining ma'lum qilishiga ko'ra, va nihoyat Ukraina urushi boshlangandan buyon axborot agentliklari muxbirlari tomonidan sal qolsa dafn qilingan Sergey Shoygu 21 aprel kuni prezident Putinga Ukrainadagi ahvol bo'yicha to'liq hisobot bergan. Eng qiziq tomoni shundaki, ushbu jarayon aniqrog'i Shoyguni Kremlda Vladimir Putin'ga harbiy operatsiya bo'yicha hisobot topshirayotgani aks etgan jarayon Rossiyaning barcha telekanallari orqali to'g'ridan-to'g'ri efirda namoyish qilingan. Undan ma'lum bo'lishicha, Rossiyaning Ukraina hududidagi barcha harbiy harakatlari o'ta omadli yakunlangan. Bu omadli yurishlardan esa faqat Mariupoldagi Ukrainaning eng badavlat fuqarosi Rinat Ahmedovga tegishli bo'lgan Azovstal metallurgiya kombinati mustasno sanaladi. Gap shunda Rossiya tomon o'zining Ukrainadagi eng ko'p sonli qurbonlarini aynan shu zavod uchun bo'lgan jangda bergan. Biroq bu bilan Azovstal qo'lga olingan emas. Gap shundaki, mazkur kombinatning ostida sobiq Sovet Ittifoqi davrida favqulodda havo hujumi qayd qilinganda jon saqlash uchun yer osti shaharchasi bunyod qilingan va hozirda Shoyguning Putinga ma'lum qilishiga ko'ra, o'sha Azovstal metallurgiya kombinati ostidagi yer osti shaharchasida taxminiy sonlarda 2000 nafarga yaqin himoyachi va jangarilar yashiringan. Putin Azovstalni qo'lga olish bo'yicha Shoyguga hujumni to'xtatib, askarlar hayotini xavf ostiga qo'ymaslikni va asosiysi Azovstalni atrofini to'liq qamal qilib, mazkur hududni sivilizatsiyadan uzib qo'yishni buyurgan. Bu degani, yer osti shaharchasida qolganlar zaxiralari tugab, yer ustiga chiqqandan so'ng bir piyola choy ustida suhbat lashamiz degan gapdir. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Qadrdon hamyurtlar, biz sizga ko'rish qobiliyatini kuchaytirishga xizmat qiladigan Chernika Glass Dracona mahsulotini tavsiya qilamiz. Rossiya tibbiyoti mahsuli sanalmish Chernika Glass Dracona ko'z gavhariga tushgan pardani, ya'ni kataraktani yo'q qilishga, ko'z ichidagi bosimni pasaytirishga, ko'z sog'lig'i uchun zarur moddalar bilan ta'minlashga xizmat qiladi. Shuningdek, u ko'rish charchog'ini yengillashtirib, uning yallig'lanishini davolaydi. Mahsulot sizni qiziqtirsa, kommentariyadagi manzil orqali darhol buyurtma bering. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul. Bizda to'lov siz mahsulotni qo'lga olganingizdan keyin amalga oshiriladi.